Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, Zargilom obunachilari. Hammalaring charchamay sizlar. Xudo xohlasa, bugungi videoyimizda дорожка larimizni обзор qilamiz. Tartib paloslar качественный, Samarqand zavodlarda ishlab chiqarilgan, yana 1 metrlik, 1,5lik razmerlar, xudo xohlasa, bor hammasidan. Bularni metr kvadratiga aytadigan bo'lsak, 49 000 so'mdan metr kvadratini qilib beramiz. Дорожка larimiz качественный, бюджетный variantlaridan. Orqalari to'qimalari качественный, baquvvat gilomlar. Ularni metr kvadrati 58 000 so'mdan qilib beryapmiz. Har xil цвет laridan bor. Yana 70, 80, 91, 1,20, 1,5, 1,80, 2, 2,5, 2,70, 2,80, 3, 3,20, 3,5, 3,70, 4 razmerdagi metrajlarimiz bor. Bular ham metr kvadrati 58 000 so'mdan. Mana buyoqda gilomlarimiz, eni 5 metrlik gilomlar va tayyor, готовый gilomlar. Yuklarimiz chachilyapti, yangi yuklarimiz keldi yana. Bu yoqda ham metrajlarimiz, avaniylarimiz bor, har xil turlari, har xil качество laridan metrajniy gilomlarimiz. Samarqand Sak firmaniki, Samarqand Bek firmaniki. Samarqand ikkita zavod, o'zimizni Marg'ilon TGS firmani gilomlari. Mana shular Samarqand Bek firmani metrajlari, metr kvadrati bular 99 000 so'mdan chiqarilyapti скидка da. Bular mana 99 000 so'mdan, bularki 135 000 so'mgacha metr kvadrati chiqyapti. Premium качество dagi metrajlarimiz, Samarqand Bek firmani metrajlari, eng качественный, baquvvatlaridan. Razmerlarida problemasi yo'q, nechiga necha razmer desalar bor hammasidan. Bularni metr kvadrati 110 000 so'mdan 250 000 so'mgacha metr kvadratlari bor. Bularki 99 000 so'mdan 190 000 so'mgacha. Bularki mana 250 000 so'mlik variantlari, premium качество dagi gilomlar. Razmerlarimiz ham mana, razmerlari 5 metrga 5,5 metr, Samarqand Bek firmani, Samarqand Bek Mes Karpet zavod gilomlari. TGS firmani gilomlari, metr kvadrati 58 000 so'mlik gilomlar mana shular. Nechiga necha razmer desalar ham, xudo xohlasa, hamma razmerlaridan bor. Razmerlarda, xudo xohlasa, behijolat. Avaniylarimiz ham bor. Kimga qanaqa качество dagi avaniylar zarur bo'lsa, avaniylarimiz ham bor. Avaniylarimiz 2ga 3 razmer, 1ga 1,5 razmerdan 4ga 5 razmergacha avaniylarimiz ham bor. Bemalol kelib, tanlab sotib olishlari mumkin. Razmerlar, xudo xohlasa, yangi keldi gilomlar. Kimga qanaqa razmerlar zarur bo'lsa, hamma razmerlaridan bor. Eni 3lik, 3,5lik, 3,70lik, 4lik razmerlarda gilomlar bor. Mana bular ham 3lik, 3,20lik, 3,5lik metrajlarimiz 99 000 so'mdan 150 000 so'mgacha bo'lgan качество dagi gilomlar, metraj gilamlar. Buyoqda mana eni 3 metrlik gilomlar, Samarqand mana Bek Mes Karpet zavodniki, Sak zavod gilomlari. Qanaqa качество desalar ham bor. O'zimizni TGS firmani zavod gilomlari. Hammasidan bor. Bemalol kelib tanlab xarid qilishlari mumkin. Bugungi обзор imiz tashqarida yo'lni bo'yidagi magazinimizdan bo'lyapti. Bemalol kelib tanlab olishlari mumkin. Mana bular ham Samarqand sak zavodni gilomlari, дорожка lari. Metr kvadrati 100 metr kvadrati bularki 85 ming so'mdan. Европейский stildagi качественный дорожка lar. Bular TGS firmani дорожка lari, metr kvadrati 115 ming so'mdan. Mana eng qalin premium качество dagi дорожка lar 165 ming so'mdan. Hammalaring sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa kelasi обзор larimizda tayyor gilomlarni yayib, narxlari bilan xudo xohlasa chiqarib beramiz. Mana gilomlar, ularni ham ochib chiqarib beramiz. Sog' salomat bo'linglar. Biz videolarimiz obunachilarimizga, tomoshabinlarimizga manfaatli bo'layotgan bo'lsa, bittadan laykni bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna bo'lganlarga chegirmamiz, bonuslarimiz ham отдельный beriladi. Sog' salomat bo'linglar. Doim Zargilam kanalimizni kuzatib boringlar. Aksiyalarda gilomlardan sotib olish nasib qilsin. Sog' bo'linglar.